Keladigan odamga mana yaqinda tug'adigan qo'ylar keldi. Ya. Partiyamda har bir partiyamda ekasagi bo'ladi. Gaziga bos deb bitta kommentariyani yozasiz. Assalomu alaykum obunachilar. Bugun xudo xolasa insofli bola chorva olamiga chiqdi. Laykni bosib, подписка ni qilib turasizlar. Qo'ydi zo'r kelgan obunachilar. Qo'ydi Faqat giganta. Ey, borgan sari narxi tushaveradi. Videoni oxirigacha ko'rishadi. Ekazak bo'g'ozlar kelgan, qo'zlar kelgan. Katta katta yirik yirik bo'g'ozlar kelgan. Videoni oxirigacha ko'rsin, bonuslari ham bor a. Hop, xudo xohlasa bir shu 250 tam qo'y keldi. Qorada mana qo'y o'rniga ko'rsatib qo'yamiz. Qorada qo'y to'la, xudo xolasa. To'la. Katta fermadamiz. Katta bermadamiz. Xudo xohlasa laykni bosib, подписка ni qilib qo'yasiz. Hoji aka, o'sha 44 64 nomer tushadi o'zim nomerim. Telefon orasida ishlarni bitiraman. Qo'y zo'rlari kelgan. Xudo xolasa biz videolar boshladik. Ha, boshladik aka. Assalomu alaykum, hurmatli Chorva olami kanalimiz ashaddiy obunachilar. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa 2026-yil hafta kuniga yakshanba kuningiz hammamizga xayrli va barakali bo'lsin deya biz videolarimizni Namangan viloyati Namangan tumani o'sha arzonchi nomi bilan tanilgan qishloq o'sha Tepaqo'rg'onga yetib kelganmiz. Insofli bola anchadan beri kanalingizda ko'rinmayapti deydigan obunachilarimizga o'sha insofli bolani qo'rasi yetib Ya keldi. assalomu alaykum obunachilar. Insofli bola, Ey, Tursun bola tukka kelgan lozim. Xudo xolasa bugun bari insofli bola YouTube'ga qaytdi. Ishlarim qaytganda ham o'sha qo'ydi, o'sha любитель larni olib keldi. Laykni Narxi bosasiz hoji aka. sinadi. Laykni bosasiz, xudo xolasa kommentariyaga Ey, obunani ham chekkada turibdi. Shuni bosib qo'ying, sizda hech bola ketmaydi. Pulamaydi 2 so'm ham. Qo'ydi bori sizga zo'rini olib kelganman. Faqat laykni bosing, boshqa hech bola kerak emas, hoji aka. Videoni oxirigacha ko'rasiz. Egazak bo'g'ozlarim kelgan. Ekazak bo'g'ozlar chiqadi. Egazakchi bola deb nom ham qo'yib qo'yishibdi, YouTube'da tursin bola. Egazak Egazak. bolami? Ha, egazakchilar. Qo'ylardi, noyoblar yetib kelibdi xudo xolasa. Moy, jonivorlar qarang. Bular hammasi, bular ichida ekazagi yo'q xudo xolasa. Endi men qo'y uka, meni har Ekazakchilari chiqadi. egazakchilarim bir 8 tam 9 ta egazakchi qo'yib bordi. 3 ta Aha. sotdim. Hammasiga xudo xolasa kattasiga kattani qo'shib qo'ydim. Aha. Kichinasiga kichinani qo'shib qo'ydim. Ey, hammani puliga yarasha bor. Hammani puliga yarasha bor xudo Ikki xolasa. dona egazak qo'yim bor tursin bola. Shu ekazaklarni shu Ha. ko'rsatib ketaylik. Hop, shu egazaklar. Yalni shunday ko'rsatib ketaveramiz. Chekayib bo'lsanglar chekayib. Mon qarang jonivorlarni. Ammo o'ta gigant ekan, yirik jonivorlar. Qo'lini ko'ring tursin bola. Mon qarang, voy dumbani qarang, voy qo'chqor emasin bu. Bari ko'rsatmang, bolalar belidan jonivorda. Belidan oh, qarang, belini kattaligini Qarang qo'ydi. jonivorda hamma Qorin yo'q yakka kelishgan tomonga variantidan tashlayapti, tursin bola. jonivor. Bag'ini ham ko'rsat, oh, qarang, qorin. Qarang jonivor. Bu egazakchi. Bu Xudo egazakchi. xohlasa yoshi qanaqa buni? Hop, yoshini kuni ko'rsatib qo'yamiz. Реальный bo'lsin. Mana. Mo qarang jonivor. Oltinchisini endi chiqaryapti. Endi chiqaryapti. Mo qarang jonivorni. Mashalloh. Jonivorlar qarang. Nega mana bola bor. Tursin bola to'cha. Bittasi qashqami? Ha, qashqa, qashqa. Mo qarang jonivor. Qashqa ham ammo katta qo'y ekan. Qarang, bachkana narsa emas, xudo xohlasa jonivorni qarang. Oh, qarang, o'zi 10 Hamma million yo'q qo'y. kelishgan. O'zi 10 million. Millionlik qo'y. Men narx qo'yaman, ishaning o'ta arzon bo'ladi. Yakka bo'g'oz qo'ylar narxida ketadi, xudo xohlasa. Tishini ko'rsating, tishini siz indamay turing. Hali oldinda deyman Qarang uka. Jonivorni. 4 tish, 4 tish, To'rt 6 tish tish. o'tyapti endi uka. Endi Qo'y chiqaryapti. ko'ryapsiz, jonivor. osonligini metraj. Mo, qarang. O'ta gigant yirik variantlardan yetib ketdi. Bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasiz. Mo, qarang jonivorlar. Mana ko'rsating tagini. Oh, mashalloh Tagini jonivor. ko'rsating, Mo, tagini. qarang. Jonivor o'zi tagi ham mushta yo'li o'zi bilinib qolibdi jonivor. Siz moliya ko'rsating endi. Qo'ydi bari hammani sho'romashkinligi bugun. Hammasini o'zi Voy, maqtaganga arziydigan vaja ekan jonivorlar. Mo, Tishini qarang. ko'rsating, nechishga o'xshaydi uka bu. Bordir to'rt tish. Ya ikki tishga endi chiqdi uka. Ikki tishga yangi Endi chiqaribdi chiqdi. jonivor. Mo, qarang, mashalloh. Ey, bugun bari Jonivorlar. insonli bolam, unda qo'ylarni olib kelgan garbanosni ko'rsatyapsiz hozir. Mo, Rasmini jonivorni ko'rsating. qarang. O'ta uzun yirigidan jonivorni. Mana, Mo, uka, qarang, qo'y. yuzi ham toza, gisori variantidan jonivorni. Meni bo'yim ham 1.75. Mo, qarang jonivorni. Hamma yo'q ko'ryapsiz? kelishgan, badani ham o'rta holatda. Mo qarang. Jonivor. Qarang, oy bo'ynimga, bo'ynim Mo, bilan qarang. bo'yi qarang. Jonivor. Jonivor, bular bo'yi nechidan beramiz? Bo'yi hop 85 плюс минус ga olishaveradi. 85 Tish плюс ko'rsatib минус ga qo'yaylik. ketaveradi. Jonivorni qarang. To'rttadan endi o'tkazyapti ekan oltinchisiga jonivor. 85 ga ketaveradi, xudo xohlasa bularni bo'yi. Hop, 85 плюс минус ga ketadi aka. Mo qarang, mana ekazachisi bittasi bunisi ekan, bittasi mo chekkadagisi ekan jonivor. Qolgani yakka. Qo'ylarimni oldi 1,5 oyda tug'ib beradi. Oldi 1,5 oyda. Ha, uzog'i bilan 2,5 oyga boradi. Videoda aytib qo'yganim yaxshi. 2,5 oyda tug'ib bo'ladi qo'ylar. Bilasiz, u bir kunda bizga 100 ta, 200 ta emas, 2000 ta, 2000 ta odam telefon qiladi-da. U 3 ta, 4 ta kanalga chiqaramiz qo'ydi. To'g'ri. Juda ko'p telefon qiladi. Menga yaqin tug'adigan Yaqin naq bo'g'ozlari. yaqin bo'g'oz. Mo jonivorlar qarang, voy. Bu odamlar qisir qo'ygan, bo'g'oz deb vala qilib chiqaryapti. Ertaga javobi ham bor uni. Javob berib olish ham bor. Ha, javob berib Mo olish ham qarang jonivorlar. Bular xudo xolasa 100 ga 100 naq bo'g'ozi. Mana mana shu qo'ygan bitta ko'rsatib Mo qarang jonivorlarda. Buni qo'yib bor, voy. Ammo tula bo'pti jonivor. O qarang. O qarang, siz yelim bitta ko'rsatib. Voy mashalloh. O qarang, voy bir siqim bo'lib qolibdi o'zi yelini ham jonivor. Kasada o'lyapti. Tishini, qarang. tishini ko'rsatmadik a. Yoshi ham yalni bo'lsin. Ikki tish. Ikki tish yangi chiqaribdi-yu jonivor ham. Mo qarang. Son nechta bu yerda? 10 dona, bir pachka. Bir pachka, bir qo'ra holatda. Xudo xohlasa, ey, qo'ydi zo'rila boqaman, menga xumor bostig'i bo'lsin deydi uka. Aynaqasi kelgan hoji aka, siz borib meni hurmat qilasiz, bilaman. Bitta laykni bosib qo'ymaysizda, turaverasiz kulib. Mana shu boladan qo'ya olaman, mana shu boladan qo'ya olaman. Hoji aka, mendan qo'yaverasiz, bitta laykni bosib qo'yingchi, layk, faqat layk, bilasiz, laykni ko'p gapiraman. Gumbilab tursa narxi sinadi insonli bola. Ey, voy, ishaning 8 million, 9 million qo'yyapti, mana qo'yladi uka. Aha. Men narx qo'yaman. Insofli bolamisan, arzonchi bolamisan deyishadi. Narxiga o'taylik, tamom. Videoni cho'zmaylik. Keyingi partiyalarga ham o'tamiz. Tas tas. Yoshlarni aytib qo'ydik, 2 tish, 4 tish, 6 tish. Birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringa ekan Uchinchi asosan. qoringa, ha. Narxini sindiring, tamom. 8 tish qo'yim yo'q. Hammani tishini ochib ko'rsatma qo'ylar. Aha. Bo'ldi, qo'l tashlab. Bir joyga olishadi. O'tdi ketdi qilmayman. 7,5 milliondan beraman. Yo, yo'lida qilaytan insofli bola voy. O't beray. Size hoji akalarimiz bekorga aytishmaydi. Insofli bola otangga rahmat deb Otangga laykni rahmat deb bosib yozib qo'yishdimi kommentariyga? Yoz bo'lishdi. Bo'ldi, Narxini sindiring, 500 mingdan tamom. o'tdim uka. Yana Men bitta. shunaqa mardman uka. Yana bitta martabon tamom. Kommentariyaga otangga rahmat yozishdi. Yozib voy, laykni bosib qo'yishdi bo'ldi. Narxini sindirib Endi bo'ldi. borib shuni videoni bitta o'rtoqlariga shunday jo'natib qo'yishadi. 200 ming o'tib beraman. Layk bossa, Layk bossin, yana 100 ming o'tib beraman. Kommentgachi. Kommentariyaga yozishdi, 500 ming o'tib berdim uka. Keyin bo'ldi mana. 6,5 million so'mdan bir yerga tortishadi tamom. Duo qilay, insofli boladan 66 dan oldim. ketdi bo'ldi. Yo endi, voy 100 ming so'mga tortishmang. 66 dan bir joyga ketdik. Voy Olsin insofli bo'ldi. bola, voy otangga rahmat deyishadi, 6,5 milliondan pulni sanab berishadi. Gaziga bosib qo'yishadimi? Gaziga 6,5 bosib milliondan bir joyga olsin ketdi, lekin Bor baraka. Olaman ichidan ikkita uchta zo'rini olaman desa boshqacha bo'ladi. Mana 5 Tanlab olishsa, Alloh xohlasa. 5 qo'lga yaxshilab qarasin. Bab baravar emas uka. Buni ham ichida плюс минус i bor-da. Плюс минус i bor. Ha. Xudo xohlasa telefon qilishsa, telefonda kelishilaveradi u yog'i. Telefonda kelishi bilan. Xudo xohlasa Modaqa sarilar kelgan uka qo'ydi siz iPhone. Insofli bola kelib ko'rishsa ham bo'laveradi. Kelib ko'rishsa bor, yonib ketadi uka. Kelib ko'rib tevasida xohlasa aloqasini tashlab beriladi. Globusda bo'lsa доставка qilib beraman. Xorazm, Navoiy, Buxoro, Samarqand, keyin buni Vodiy, Andijon, Farg'ona, Qo'qon, hamma yoqqa ketdi. Ketaveradi. Ha. Telefon qilishsa bo'ldi, ish bitadi. Telefon odamni hozirgacha ishini bitirganman, bundan bog'i ham bitiraman uka. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar obunachilar, bu birinchi partiya. Biz ikkinchi partiyalarga Ikkinchi partiyaga 6 milliondan pastda bo'g'oz qo'y sovuq qolmadi, ha. Qo'chqor 6 milliondan qo'yyapti pastida odamlar. Qo'y qolmadi Bo'g'oz bo'g'oz. qo'yaman. Yaqin 7 bo'g'oz qo'ylar qo'yaman. Ikkinchi partiyalarga o'taveramizmi? Ikkinchi partiyaga o'tamiz. Laykni bosib qo'yishsin, boshqa gap so'z yo'q, hoji aka. Mana obunachilar, ikkinchi partiyaga Xudo xolasa va'daga vafo, otingga jafo deydi-yu. Aytadi-yu, og'zimizdan chiqqan gapga javob berganmiz. 6 millionda aniq pastida chiqadimi? Va'daga vafo, obunachilarimizga jafo. Aytadi Tursunbolat, tilimizdan chiqqan gapga javob beramiz. Xotirjam Xudo xolasa bu yerda son nechta? 10 dona uka. Bu ham bir pachka. Bu ham bir pachka. O jonivorlar qarang, bular метка si yig'ila. Yo'q, yiqilmas. Mana краска ni chizyapti turgandim, ko'ryapsiz. O'zi kun botdi uka. Hademay qorong'i tushadi-da. Xudo xolasa. Endi obunachilarimiz qidirib zerikdi meni, uka. Qachondan beri YouTube'ga chiqqanim yo'q, o'ziga yarasha sabab bor-da, uka, buni ham. To'g'ri. Ha, vaqtimiz bo'lmay, endi qo'y apga bo'lmayapti, yo'l bek, bilasiz, qo'yni zo'ri kam, qo'yni zo'rini topib olish azob. Endi topib oldim. Meni ismim Muhammad Yusuf. YouTube'da bor, hamma taniydi. Insofli bola desa, shu bor O'zbekiston taniydi-da. Xudo xohlasa. Insofli bola desa, bor YouTube, Instagram, WhatsApp hamma his qiladi, hamma yo'q. Hamma yo'q his qiladi. Ha, insofli bola shunday chiqib qolsa bo'ldi. O'zi insofli bola bugun YouTube'da deyishadi obunachilar. Insofli bolani bekariga insofli bola deyishmaydi. Narxini ham insof bilan qo'yadi, Xudo xohlasa. Bugun insofli bola narx qo'yadi. Arzonchi bola bo'lib narx qo'yadi, ishoning. Arzonchi boladan ham Xudo xohlasa arzon qo'yadi, Xudo xohlasa. Xohlasa, dursun. Jonivorlar qarang. 6 millionni pastida qo'yib beraveramiz mana shu qo'ylarni. 6 million pastda bo'ladi, eshitib turing. Ota-onamni hojiga boraman, hoji ona, hoji ota qilaman degan odam mana shu 10 ta qo'yimni bir joyga shunday tortib qo'ysa, yaxshi niyatda yurgan odam olsin, Xudo xohlasa yaxshi foyda qiladi. Kambag'alni boy qiladi. Kambag'alni boy qiladi, dehqonni cho'ntagini to'ldiradi. Voy, kambag'alni nimani boyni milliarder qiladi ham qo'ylar kelgan. Millioner qiladigan 10 jonivorlar qarang. Bular qo'zlari ham bormi ichida? Mana qarang, tishini jonivorda Tursunpo'lat 4. Qarang. To'rttaga endi chiqaryapti ekan jonivor mu. Qarang, sariq. Ichida bir dona arashani ham bor ekan. Mana qo'y 8 tishga o'xshaydi, tishini qarab turing. Ho, qarang. 4 tishga. Oltitaga endi o'tkazyapti ekan jonivor. Ha, hali to'ldirgani yo'q. Bularni bo'yi nechiga beramiz? Tishini ko'rsatib olaylik, keyin aytamizki, shoshilmang siz. Aytadi, shoshilgan qiz erga yolchi emas deb. O, qarang. Mana sariqni ham bir arashani ham ko'rsating, jonivor. Qarang, jonivorni do'mbarasini hamma yo'q Bor ekan ekan. U yolg'on gapdan qo'rqaman-da, uka. 5 yil, 6 yil bolasini olib yurishaveradi. 10 yil desam yolg'on bo'lib qoladi-da. To'g'ri. Ha, bu qarang. Qani? Bu O, qarang, jonivor. Ikki tishmi? Ikki tishdan 4 tishga o'tyapti. O, qarang, endi to'rttaga chiqaryapti ekan. Bo'yini aytib ketaylikchi bularni. Mana qarang. Tishini ko'rsatib olaylik. Jo, uka, o'ltirib qulagansiz. Mana bu qarang tishini. Bu qarang, jonivorni. Jonivorni qarang. Yoshlari yetib kelibdi. Yoshi yosh, aldansang ham yoshiga aldan deydi-da, uka. Hop, yoshlari 2 tish, 4 tish, 6 tish bular ham. Ikki tish, to'rt tish, olti tish. Ha. Hop, bo'ylari 80 plusga olishaveradi. 80 plusga olishaveradi. Mekin chiqini yo'q. Mekin chicken bizda bo'lmaydi. Mekin chicken bozordagi meva cheva sotadigan odamlarda bo'ladi. Mekin chicken bizda bo'lmaydi, uka. Laykni bosib qo'ysa bo'ldi, uka. Laykni bosib, otangga rahmat deb tursa, Xudo xohlasa 10 donasini bir joyga tortaman degan odamga qo'l tashlang. Narxini aytaman. Obunachilarimizni kuttirmayman. 6 milliondan chiroyli qilib, 6 millionni pastida dedingiz. 6 milliondan pastda qo'yib beraymi, uka? 6 millionni 200 pastda mingdan chiqadi. bersam bo'ladimi? 200 mingdan insofli bola yarashmaydi-da. Ha, 300 dan qilib beraman, yarashmasa, uka. Chiroyli qilib yana bitta gapiramiz. 6 million, 5 million 700 mingni olishsin bo'ldi. 5,5 milliondan tortsin bir yerga. Yo'q. 10 tasiga 55 million so'm pul berishadi. Tamom, dastlabki hamini yetkazib beradi. Men ham mard qamartman-da, eshitib turing. Qadringga yetganda qadrdoni bo'l degan-da. Siz ham shu gapingiz yaxshi ketdi. 56 million bersin. Yo, 56 million emas. Insofli bola Katta bolta mekin chikini yo'q. kim? 55 millionga tamom. Men obunachilarning tarafimdan. 56 million berishadi, Samarqandgacha dastlabkani qilib beraman. Yo, Toshkentgacha qilib bering, tamom. Toshkentgacha qilib berasiz, 55 million so'mga ketaveradi. Undan uyog'iga kelishib olaverasizlar. Yo, Tursun Bolat 56 million qolishi bo'lsa, o'shanda men ham ozgina baraka topaman-da, uka. 5 million 500 mingdan insofli bola u. Bekorga insofli bola deyishmaydi sizga. Keng tamom, bor baraka mana. Bo'ldi, 50 dan qilaylik shuni. 500. Endi 50 mingdan u insofli bola 500 ming so'mga xursandmiz. Obunachilarimiz ham xursand. Xursand bo'lishadi. Aka, xursand bo'layvering. Bor baraka. Mana obunachilar 55 million so'mga mana shu 10 dona bir pachka holatda yetib boradi. Telefon qilib aloqa qurasiz. Xudo xolasa biz keyingi partiyalarga o'taveramiz. Oxirigacha ko'rib tursin. Bundan keyin ekazak bo'g'ozlar chiqadi. Ikkasay bo'g'ozi Qo'zilari gigantlari chiqadi, qo'zilari. Qo'zilari. Ha, bitta qorindan tushgan qo'ylar chiqadi bundan keyin. Xudo xolasa telefon qilish shoshilaverasizlar. Bu ikkinchi partiya, xudo xolasa biz keyingi partiyalarga o'taveramiz. Mana insonli bola ekazak deganlari shularmi? Insofli haligi Tursun bo'ladi. Bizni qo'limizga ham bunday qo'ylar kerak ana. Jonivorlar qarang, o'ta gisorisidan. Вообще tozasi bilan. Ham o'ta любитель laridan jonivor, mashalloh. Qarang, voy, ikkovi ham. Qarangmi, garbonosni qarangmi, jonivorda. To'nni ko'raman, Mashalloh. uka, to'nni qarang, mana to'nni bori. Jonivor toza, simjun. Simjon dumbalar. Jonivorni qarang. Ayri dumba, asosan tikka dumba jonivor. Asosan bunasini qarang. Qo'zi. Qo'zi. Jonivor. 10 oylik. Bunisi ham qo'zimi? Qo'ying, Bayramjon. Mana qarang, tishini ochingchi. Mana qarang, qo'zi jonivor. Mashalloh, qo'zi. Ikkovi ham qo'zi. 10 oylikdan o'tgan qo'zi. 10 oylikdan o'tgan qo'zilar. Mana qarang. Ular bo'yni chiqadi. Bo'ylari 80 плюс минус olishaveradi, 80. Bo'ylari 80 ga olishaveradi jonivor. Mana qarang. O'ta gigantidan, voy, jonivor. Qo'ying bormi desa, cho'chimay O'ylanmay bor deyishaveradi. Borda uradigan variantidan. Mana qarang jonivor. Чисто Hisori zot qo'y, birinchi sortidan qo'y. Birinchi sortidan. Ha. Insofli bola. Bu ikkovini bunday qilaylik. Ikkovini bir yerga bitta obunachimiz oladi-da baribir. 5 dona ikkovini. Ikkovini narxini ayting yo'lida qilib. Ikkovini 11,5 millionga beraman. O'tib bermayman, Tursunmurod. Oxiri bo'ladigan ekan. Yo endi o'tib bermayman deb turibman. Insofli bola, o'tib beray. 200 ming o'tib beraman. 200 ming emas, tep-tekis 11 million berishadi. Mayda chuda qilishmaydi, tamom. Shundan ham o'tkazib oldingiz ha. Lahtani yoqmaydi menga. Bor baraka. Mana obunachilar, 11 million so'mga ketaveradi. Bu yog'ida 3 dona. Qo'yaveringlar. Mo jonivorni qarang, qo'yavering. Mo qarang jonivorlar. Ular O'zi soni egizakda, Tursun bo'ladi. Ular ikkov ekazak. O'zi ajrab turibdi, qarang jonivorlarni. Buni olani ham bo'yi Olloh ya. 85 плюс. Bo'yi xotirjam 85 chiqaverar ekan. O qarang. Ha. O jonivor. Ey, buni bari, Tursun bo'ladi, 80 плюс, 80 плюс. 80 плюс ga olishaveradi. 80 narxi bonus uka. Mo qarang jonivorlar. Bular insonli bola, bunday qilaylikda, 5 tahini bir yerga tortsa qanchadan chiqadi? 5 tani bir yerga tortsa 5,5 dan ketdi uka. 5,5 milliondan. Mekin chikini yo'q. O'ylanish umuman yo'q. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar, obunachilar, mo qarang. Soni 5 dona 5,5 million so'mdan ketaveradi. Bo'ladigan narxi ya. Bo'ladigan, umuman o'tdi ketdi qilmaymiz uka. Telefon qilsa, sunnatiga chiroyli qilib o'tib berasiz-da. Yo, tursa bo'ladi, buni 5,5 milliondan o'tib bersak, uka, biz foyda qilmasak kerak. Azin foyda qilaylik shundan biz. Va xohlasa, mana obunachilar, bu oxir partiyamiz. Oxiri partiyamiz. Mana obunachilar, telefon qilib aloqa chiqarasizlar. Soni 5 dona. Xudo xohlasa keyingi videolarda ko'rishguncha, xudo xohlasa like bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Davli bola, bundan keyin ham bir partiya qo'yimiz bor-a? Bir partiya qo'yamiz, shashilma uka. Xudo xohlasa qo'ylarni arzon qilib chiqarib beramiz. Bo'ladi, bir joyga olsam, xayriga o 5 tani bir joyga tortishadi uka. O't ber deb so'rashmaydi. Yo, e. Milliondan eshitib turing. 5,5 millionni оптом iga olsa, ichidan xayri qilib berasiz-da. Eshitib 50 mingdan emas, 100 ming o'tib beraman. 54 dan. Bor baraka, bir yerga tortishsa. Bir yerga. Ikkazakchini o'zini olsa 11 million so'm. 11 millionga ketaveradi. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar, jonivorlar, qarang. 4 tishdan uka. Ularni 4 tishdan, mo 3 donasi, mo jonivor. Belida Qarang. краска si bor ham ekazak uka. Belda краска si bo'lmas, bir dona ekazak. Ha, tagi naq bo'lyapti, lo'p bo'lyapti. Jonivorni qarang, voy. Soni 5 dona, yeb ichish hamma yo'q sinovda o'tgan-a. Hamma yo'q sinovda o'tgan, yeb ichishni o'ylanishmadi. Mana obunachilar, telefon qilib, shoshilib aloqa chiqarasizlar. Ichida bitta ekazakchi tug'adan qo'yimiz bor, и ikkita qo'zi ekazagi bor jonivorlar. Telefon Ikkovi bitta qilib qorindan tushgan tegizaklar. Ikkovi bitta qorindan tushgan. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar. Bo'lsa, bu tuqqandan keyin метраж ni olib ketadi-da uka. Mo jonivorni qarang. Telefon qilib osim bo'ldi. Xudo xohlasa oldilarni ham ko'ring, qo'yadi. Qarang jonivorlarni. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar, xudo xohlasa biz keyingi partiyalarga o'taveramiz, insofli bola. Keyingi partiyalarni boshladik. Ikki dona qo'zimiz bor, qo'zilar narxi arzon. Qo'zilarki вообще arzon. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar. Mana obunachilar, oxirgi partiyaga ikki dona qo'zi variantida jonivorni qarang. Qo'yib qo'yibdi o'zi, insofli bola. Tursun bo'ladi, xudo xohlasa 3 oylik bo'ldi qo'zilar. 3 oylik bo'ldi. Narxi o'ta arzon, shayli. Narxi o'ta arzon, mo qarang Endi jonivorni. tug'ilgan qo'zini narxida beraman. Barra qo'zini narxida Bo'lmasa ketaveradi. tovuqni narxida beraman, to'ka. Iloji yo'q bu. Narxi Arzonlashmaydi. sinadi. Ha, sinadi. Mo jonivorni qarang, mo qulog'ini. Jonivorni qulog'i ham kelishgan ekan jonivor, mo qarang. Yuzlari garmonasi hamma yo'g'i cho'tki ekan. Cho'tki. Yeb ichish hamma yo'q sinovda o'tganmi? Yeb ichishini ko'rsangiz, kombaynmi deb berasiz. Kombayn jonivorlar Katta qarang. bola yemaydi lekin. Aha. Qo'rqib ketishadi, bo'yib qolmasmikin deb. Mo qarang jonivorlarni. Insofli bola, videoni cho'zmaylik. Ikkovini bir yerga olsa qanchadan 2 qilib million beramiz? 800 mingdan ketaveradi. O'tib Yo'lda ketsa qilaydim, bo'ldi. Tamom. Ketdi, uka, 2 million 800dan. Jichadan siylab berang bo'ldi. Mard bo'lsang oxirigacha mard bo'lg'in degan. 700dan. 2 million 600 mingdan ketaverdim mana. 2 million 700 mingdan, uka, ketaveradi. 2 million 650 mingdan bor, baraka bo'ldi mana. 2 million 650 mingdan insofli bola, otangga rahmat deb qo'yishadi. Baraka, uka, olish oson. Mana, obunachilar, telefon qilib aloqa chiqarasizlar. 2 million 650 ming so'mdan Ya, ketaveradi ketaveradi. Degan joydan ketdi, uka. Va O'ylanib. Xohlasa bu oxirgi partiya ya. Oxirgi partiya. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar, obunachilar. Bu oxirgi partiyamiz. Xudo xohlasa. Bolani qulog'ini ko'rsating, uka, mahkam buni quloq ko'rdingizmi, uka, Jonivor quloqni qulog'ini hozirdan qarang. mana. Qarang, og'zidan o'tib ketyapti. Tumshuqdan o'tyapti Ha, o'tyapti. jonivor. O klientlarni ham ko'rsatib qo'yibdi, Andijondan kelishdi. Andijondan kelishdi. Hoji akani ko'ryapsizmi? Hoji aka ham o'zimizga haligi tanish bilishlar yuraveradilar. Mana, obunachilar, telefon qilib aloqa chiqarasizlar, xudo xohlasa. Laykni bosib qo'yishsin, bo'ldi, Laykni uka. bosib, otangga rahmat deb qo'yishdi. Tamom. Keyingi videolarda ko'rishguncha.